Dada, nima bo'ldi? Bo'lajak kuyov juda ham uy o'lchagan ekan, sarpo qilib berar ekan biza. Yo'q-e? Ha. To'y boring, opa, to'y. Ay yurang. Salom bering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dadajon, kuyovingizni olib keldim. Sarpo qilishga chiqarsiz-da. Kuyov yomon uy o'lchagan ekanlar-da. Ha, Uyalmang kuyov. yuring, keling. Oho, bu kuyov hozir kimligini bildirdi bu. Bu menga ham tanlaydimi, ay? Sharmanda qiladi bu bizani, dada. Ha, kuyov, xohlaganingizni oling mana shulardan, razmerlaringizni. Mani razmerim hammasini o'rab beravering. Hammasinimi? Endi kuyovni ko'rmaysizmi? Shuncha bu menga tanladilar, bu kishi endi ko'proq isha tanladi, Tursun akadan. Ye, yo'la qildim. Ye. Dadajon, mana shu gilam yoqdi menga. Shundan 5 ta berasiz. 5 ta nima qilasiz kuyov? Spalniga, oshxonaga, koridorga yana soladigan joylar bor. Ko'rmaganni ko'rgani qilsin, qizim. Dadajon, xonamiz xuddi shunaqa bo'lishi kerak. Shundoqmi, qizim? Balkim dadajon. Gilamning yumshoqligini qarang, ko'rpacha ham kerak emas ekan. Bir umr mazza qilib yotsa bo'lar ekan. Ko'rdingmi, qizim? Nimani? Bu butun umr yotish uchun seni tanlagan. Agar shu gilamni olib bersang borki, bu yotgan bo'ladi faqat. Keyin borki, butun umr boqishga to'g'ri keladi, qara lekin. Ay dada, boshqa eram yo'q-ku. O'ylab ko'r. Kelyapsizmi aka? To'g'ri Jonboyga kelaverasiz. Men zavodda ro'parasida turibman. Yek gilamlarni oldida. Gilamlarni olib ketishimiz kerak. Tezroq keling. Uxlata qilsa. Dadajon, xavotir olmang. To'ygacha xo'pding, to'ydan keyin o'zim burnay butkazib, ustiga chiqib, minaman.